Assalomu do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon sizlarni g'oyibona ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Imkoni boricha videolar chiqarishga harakat qilyapmiz. Karantin hisobligiga bozorlar ishlasa, xudo xolasa videolar chiqaramiz. Avarinniy mashinalardan tayyorladim. Video ko'ringlar, yoqsa like bosinglar. Davomini chiqaring desangiz, davomini ham chiqaraman, xudo xolasa. Yoqsa like bosib qo'yasizlar. Arzon Avarinniy mashinalar Bütün suvagi bütün mashinalar ham bor ichida. Narxlarini ko'ringlar. Yoqsa davomini chiqaramiz, xudo xolasa. Videoni boshladik.